Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari, Eshikram YouTube kuzatuvchilari. Mana yana bugun yog'och eshiklarimizni o'rnatdik. MDF devorlar bo'lgan joyi yog'ochdan ranglab ikkita eshik, bitta deraza. Orqa taraf ikki ko'zlik. Ikki ko'z romlar o'rnatdik. 1.10ga 1.60 romlarimiz. Rangladik, oshim-oshiq, zamok oynalar qo'yildi. Oynalarni doimgidek germetlar oq oyna soldik betga. Ikkala ko'zi ham ochiladi. Kabi kanizlarimiz bor. Yog'ochda eng zo'r, xudo xohlasa, tanolari bilan bo'ldi. Bu mana chiqadi eshigimiz. 1.10ga 2.30 eshiklarimiz. Biri katta, biri kichkina, S fasonda bo'ldi. Lazarovlari, kabi kanizlar, hamma yog'i xudo xohlasa joyida tayyor bo'ldi. Zamoklarni doimgi eng zo'ridan. Ochil yopilishlari judayam zo'r, идеальный. Ish sifatini mana xudo xohlasa ko'rib baho bera olasizlar. Imkon qadar ko'zsiz, xudo xohlasa. Laklarimiz глянцевый, ranglarimiz endi bu safar boshqacharoq, yomg'ir suyuqga yaqin bo'lib sepildi. Bu yana bitta eshigimiz. Buni ham xudo xohlasa ranglar, laklar hamma yoq joyida. Oynalari o'rtasiga oq gulli oynak, germetiklangan, tepasiga oddiy oq oyna yorib tushilishi. Bu ichkari ko'rinmasa gulli oyna solganmiz. Yog'ochlarimiz необрезанный qalin yog'ochlarda, qalinlari xudo xohlasa 4.6ga bo'lib, 4.7, 4.6ga bityapti. Bozlarimiz 11lik, tepalari 14lik. Bu fasonlar 9ga chiqqan, dalasi 2likka ochiladi, rulga ochiladi. Narishlarimiz 8likka ikkita gul ochganmiz. Средний lari yotiq avval simonda gullar ochilgan. Prямой ko'zlangan ko'rmaslar. Kallagi bu safar ayatli. Kamizlari ham bor, xudo xohlasa hammasi bir xil chiroyli bo'lib ketdi. 200 rozimiz. Ochilgan holatda biriga заверка qo'yilgan. Bunisida shpangitlar bilan bo'lib mana. Romlarimiz ham xudo xohlasa zo'r bo'lib bitdi. Aloqaga chiqarasizlar. MDF, yog'och, eshik, rom, akfalar kerak bo'lsa, xudo xohlasa aloqa chiqarasizlar. Biz telefon raqamimiz 90 620 31 14. Abdulaziz usta, vodiy bo'ylab доставка miz bor. O'zbekiston bo'ylab xizmatdamiz. Xudo xohlasa mana shu yerga endi akfa tayyorlaymiz. Akfalarni o'rnatgan videomizni davom etamiz. Buni Andijon viloyati o'zimizni Buloqboshi tumanimizga o'rnatdik. O'zbekiston bo'ylab xudo xizmatdamiz, vodiy bo'ylab доставка miz bor. Yog'och eshik, rom, akfalar, MDFlar bo'lsa ham aloqa chiqarasizlar. Sizlar xohlagan fason ranglarida kelishilib, xudo xohlasa imkon qadar umid bera olamiz. Hammanglar uchun xizmatdamiz. Layk bosib, подписка bosib, kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa yana yangiliklarimiz ko'p. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 90 624 31 14 Telegram, WhatsApp. Aloqa chiqaradi Abdulaziz usta. Hammanglar ishlar rivoj bersin.